Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Hammabop TV kanali. Do'stlar, bugungi videomiz aynan dizaynerlikka qiziqadigan, ya'ni blogerlar dizaynerlikka qiziqadigan insonlar uchun bo'ladi. Chunki hozirda ko'plab yosh blogerlar va dizaynerlik sohasiga kirib kelayotgan insonlar ko'p narsaga qiynalyapti. Aynan tekstlar bilan ishlash, 3D tekstlar, aynan Cinema 4D dastur orqali yaratiladigan tekstlarni qayerdan topish va qanday qilib uni ishlatish, foydalanish to'g'risidagi ma'lumotlarga ega emas. Shuning uchun bugungi videom shu haqda bo'ladi, do'stlar. Albatta, video yoqsa videoga like bosishni unutmanglar va kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna va qo'ng'iroqcha tugmani ham bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Albatta, do'stlar, biz aynan Cinema 4D dasturida 3D tekstlarni tayyorlash haqida video tayyorlaganmiz. Bu videomiz bizning ikkinchi kanalimizda, ya'ni Designer Uzmedia kanalimizda joylashtirganmiz, do'stlar. Men bu kanalimizda video manzarasini va kanalda o'zini manzarasini videosiga qoldiraman, do'stlar. O'sha yerdan o'tib, bemalol ko'rib, foydalanib, qanday qilib shuni 3D tekstlar tayyorlash haqida va uni foydalanish haqida tushunchaga ega bo'lishingiz mumkin, do'stlar. Shu bilan men hozir shu narsani ham aytib o'tmoqchiman. Hozirda blogerlar ko'paygan va u blogerlar misol uchun o'sha har birta qo'yotgan YouTube ga qo'yotgan videolarini reklama qilib obunachi va like, promotor shunga o'xshash narsalar yig'ishga hozir ko'pchilik qiynalyapti, to'g'risi. Shuning uchun sizlarga bir yordam sifatida bizning o'zimizning chatimiz bor, Hammabop TV chat. Aynan bu chatga bemalol kirib, hozir 700 taga yaqin obunachi bor, hozir ko'rsataman. Mana do'stlar, aynan shu chatimiz sizlarga hech qanday muammosiz yordam berishi mumkin. Misol uchun qiynalgan muammolaringizga savol topishingiz mumkin yoki o'zingizni tayyorlagan YouTube ga joylashtirgan videolaringizga like, promotor va obunachi yig'ishingiz mumkin. Hozirda bizning guruhimizda 700 taga yaqin inson bor. Aynan bular hammasi aktiv, kunlik reklama joylashtirib, e'lonlar joylashtirib o'z kanallarini rivojlantirishyapti. Sizlar ham bemalol qo'shilib, kanalingizni rivojlantirishingiz mumkin, do'stlar. Albatta, bu guruhimizni ham, chatimizni ham manzilini videosiga qoldiraman, do'stlar. Opsiyadan o'tib, bemalol kirib, sizlar ham obuna bo'lib foydalanishingiz mumkin, do'stlar. Shu bilan bugungi videom shunday iborat, do'stlar. Albatta, video qanday bo'lsa like bosishni unutmanglar va kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna va qo'ng'iroqcha tugmani ham bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Va sizlarni ikkinchi shu Designer Uzmedia kanalimizga taklif qilib olaman. U kanalga eng foydali, kerakli bo'lgan aynan blogerlarga, dizaynerlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlar videolarda topishingiz mumkin, do'stlar. Va hozirgi mazmundagi mana bunday 3D tekstlarda, Cinema 4D tekstlarda videosini ham videosiga joylashtiraman, do'stlar. Shu yerdan o'tib, manzildan o'tib bemalol ko'rib o'rganishingiz mumkin, do'stlar. Hammaga rahmat, hammaga omad.